Temir payvandlash ustasi deganda ko'z oldimizda mohir va o'z ishini yaxshi biladigan erkaklar gavdalanadi. Aytish kerakki, bu ishni barcha erkaklar ham qila olmaydi. Sababi uning o'ziga yarasha sir va sinoati bor. Ammo Samarqandlik Gulnoza Muhammadiyeva ko'proq erkaklar shug'ullanadigan ana shu kasbni tanladi. Nega? U bu kasbda qiynalib qolmayaptimi? Galdagi lavhamiz ana shu payvandchi qiz haqida bo'ladi. Ko'chada yuretsam, o'sha mototsiklda o'tib ketsa faxr uyg'onadi. Men shuni men yasaganman. Bizani nimadan chiqqan deyman. Ayol, nozik xilqat vakilasi uni oshxonada qandaydir pishirib pishirayotganligini yoki bo'lmasa nimadir tikib o'tirganligini tasavvur qilish oson. Ammo temir bilan ishlab payvandlovchilik qilishini biroz tasavvur qilish qiyin. Qiyin bo'lsa-da, lekin Gulnoza bunga yaqinlarini undadi va bugun u sevib shug'ullanadigan kasbiga ega bo'ldi. Aytish kerakki, Ko'ki kasb hunarga o'qitish markazida u elektro payvandlash sirlarini o'rgandi. 3 oy o'qib bu kasbni egallagan qahramonimiz ishlash maqsadida Samarqand viloyati El Holding ilmiy ishlab chiqarish birlashmasiga yo'l oldi. Ammo bu yerga ishga kirish ham oson bo'lgani yo'q. Sexda shart-sharoitlari, ish rejimi hammasi bilan tanishtirdim va sovarchik ayol kishiga to'g'ri kelmasligini ta'kidladim. Shunda Muhammadiyev va Gulnoza o'jarlik bilan, g'ujur bilan, "Yo'q, men mana shu hamma shart-sharoitga roziman. Men shu yerda ishlamoqchiman, ruxsat bersangiz" deb qattiq oyoq tirab turib oldi. Shundan so'ng biz 2 oy sinov muddati bilan qizimizni ishga qabul qildik. Hozirgi kunda o'zini optini yanada oshirib borib, professionallik darajasiga ham yetib kelgan. Bugun mazkur korxonada ishlayotgan Gulnoza qilayotgan ishidan mamnun, topayotgan daromadidan qanoatlanmoqda. Mohirlik va chattaslik bilan o'z ishini ustasiga aylangan. Hatto kasbda qiyinchilik bo'ladi, albatta, yo'q deb bo'lmaydi. Nima desam, o'ziga yarasha mashaqqati bor. Meni asosan bu yerda vazifa avvarka qilaman. U yerda ko'rib turibsiz, bu yerda rama yasaydi, bu yerda avvarka qiladi, bu yerda esa dino shunga o'xshash pridelka shunaqa ishlarni qiladi bu tarafda. Gulnoza ziyoli oilaga kelin bo'lib tushgan. Uning bu qarorini oiladagilari ham qo'llab-quvvatlagan. Bugun o'z ishxonasida kelajakda nimalarnidir ixtiro qilish maqsadida faoliyat olib bormoqda. Kelajakda orzularim katta, boshqacha bir narsalar yaratish va albatta o'zimni shaxsiy kichkina sexchani ochish niyatlarim bor. Shunaqa nimadirlar yaratish, tajribalar qilish, o'zingizdan nimadir qoldirishda shuni shu yasagan yoki shunaqa qilgan degan narsa bo'lishini, shunchaki yashab o'tib ketmaslikda. Demak, brendingizni yaratmoqchi. Albatta, shunaqa desam ham bo'ladi. Zamonaviy falsafada o'zing qiziqqan kasb bilan shug'ullansang, muvaffaqiyatga erishishing aniq degan gap bor. Erkaklarga xos bo'lgan elektropayvandlovchi bo'lib ishlayotgan lavhamiz qahramoniga tasanno deymiz. Ishonamizki, Gulnoza bu sohada o'zi ko'zlagan maqsadlarga erishadi. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.